Bekzodni unga qilgan yaxshi muomalasidan ko'ngli yorishdi. Menga yaxshi gapirdilar. Ey Xudo, nahotki buvijon aytganlaridek menda ko'ngli bo'lsa. O'sha qizga 10 kundan keyin to'yimiz dedi. Ketaman desam qaytasan-ku dedilar. Bu nimadan dalolat ekan-a? Omina shularni o'ylab, yuzlariga qizillik yugurdi. Bekzod xonasiga kirib, u ham joyiga yotib Ominani o'ylay boshladi. Menga nima bo'ldi o'zi? U menga yoqadi. Sinfdosh qizim uni mazaxlaganda jahlim chiqdi. Aslida qachondan unga mehrim tushdi. Uni ilk bora hijobda ko'rganimdan buyon hayolimdan ketmay qolgan aslida. O'sha do'konda buvimni ortida kulib turgandayoq meni o'ziga bog'lab olgan emasmi? Qancha tan olmaslikka harakat qilmay, u menga yoqadi. Bekzod qiz haqida yuzida kulgu bilan o'ylab yotdi va uning xayoli bilan uyquga ketdi. Erta tong, nonushta vaqti. O'g'lim, biz kecha ketolmadik. Bugun ketamiz. To'yga taklifnoma chiqartirib yaqinlarimizga tarqat. Biz Omina bilan sarpo olamiz. Lovullab kiyib yuradi to'ydan keyin. Ortiqcha bezakli, o'ziga tortadigan liboslar olmasin, dedi Bekzod. Uni bu gapidan buvisi hayratlanib qoldi. Axir 2 kun avval uylanmayman deb qovoq uyib yurgan yigitdan bunday gap kutmagandi-da. O'g'lim, sen rozisan shundaymi? Ishonqiramay so'radi buvisi. Ha, buvi roziman. Ammo menda bitta savol bor-da Omina haqida. Qanday savolligini taxmin qildim. Faqat buni to'ydan keyin aytib beraman, dedi buvisi. Nega to'ydan keyin? Uylanayotgan qizim haqida barchasini bilishga haqqim bor-ku. Bolam, Omina juda yaxshi qiz. Afsuslanmaysan uni tanlaganimga. Keyin rahmat aytasan. Faqat menga ishonib ozgina sabr qil. Xo'p, buvi, sizga ishonaman. Shu joyda Omina kirib kelgani sabab suhbatlari yakunlandi. Buvisi Bekzodni roziligidan xursand edi. Omina esa tortinib zo'rg'a narsa yer edi. Bekzod qarshisida iymanib o'tirgan qizni yaqinda haloli bo'lishini o'ylab kulib qo'ydi. Omina va buvisi ketdi. Barcha qahramonlarimiz to'y harakati bilan mashg'ul. Dildora 3-kursni tamomladi. Oradan kunlar o'tib, Bekzodni tug'ilgan kuni va to'y kuni yetib keldi. Bekzod islomiy to'y bo'lishini xohladi. Dildorani ota-onasi ham to'yga kelishdi. Qizlarini baxtini ko'rib quvonishdi. Ominani to'yi Dildorani ota uyida bo'ldi. Nashidalar bilan islomiy savol-javoblar bilan to'y juda chiroyli o'tdi. Asqar Bekzodni uyida xizmatda bo'ldi. U xursand edi islomiy to'y bo'lgani uchun. Sababi Dildorasini qizg'onishida edi. Mana to'y ham tugab, Omina 10 kun avval ketgan uyiga kelin bo'lib qaytib keldi. Xonalarida katta qilib o'ralgan sovg'aga qaragancha Bekzodni kutib o'tirardi. Bu sovg'ani Dildora bilan birgalikda Bekzodni tug'ilgan kuniga tayyorlashgandi. Eshik ochilib, Ominani qalbidan chuqur joy egallab olgan sovuqqon bo'lsa-da, yuragi uni tanlagan va bugundan uni umr yo'ldoshiga aylangan inson kirib keldi. Omina Bekzodga salom qildi. Bekzod uni yuzini ochib peshonasidan o'pib qo'ydi. Omina bundan butun vujudi alanga bo'lib qizib ketdi. Bekzod Ominani oldida turgan sovg'aga qarab, "Bu nima?" dedi. Omina hali ham hayajonda edi. Sal o'zini tutib, "Buni Dildora opam bilan tug'ilgan kuningizga tayyorlatgandik. Ummat bo'lgan kuningiz bilan", deya sovg'asini Bekzodga uzatdi. Bekzod katta portretga o'xshash sovg'ani ochib ko'rdi va ko'zlari yoshlanib ketdi. Unda Bekzodni ota-onasi va o'zini turli yoshdagi rasmlari afishaga o'xshab yig'ilgandi. Bolaligidan ota-onasidan ayrilguncha bo'lgan rasmlar bor edi va katta qilib "Davlatim, jannatim" deb yozilgandi. "Rahmat. Bu hayotimdagi eng zo'r sovg'a bo'ldi. Qayerdan topdinglar bu rasmlarni?" dedi Bekzod. "Bu yerni ta'mirlatganimizda yig'ishtirgan paytlarim topib yig'ib yurgandim.
Rahmat senga. Ular bilan juda baxtli edim. Umrlari qisqa ekan. 19 yoshimda ulardan ayrildim. Sen ham hozir 19 yoshdasan-a? Ha, 19 ga kirdim. Qara, sen bilan teng paytim ulardan ayrildim. Inson hamma narsaga ko'nikarkan. Ulardan ayrilgach, anchagacha tushkunlikka tushib yurganman. Buvim, amakim, kelinoyim va Dildora hamisha menga taskin berishardi. Bu dunyoda yolg'iz qoldim deya ezilgan paytim yolg'iz emasligimni bildirishardi. Ular menga tirgak bo'lishdi. Ota-onam ruhini shod etish uchun o'qidim, ilm o'rgandim. Ular doim qalbimda. Siqilmang, 19 yil bo'lsa ham birga yashab-siz-ku. Ota-ona mehrini bir bora tuyib ko'rmaganlar qancha, deya Ominani ko'zlari yoshlandi. Bekzod unga qarab, sen ham ota-onangni qadriga yet. Balki arazlashib qolgandirsan. Ammo anchadan buyon ular bilan yashamay qo'yding. Nima bo'lganda ham ota-onangni topolmaysan, dedi. Uni bu gaplaridan Ominani ko'zida mavjlangan yoshlari tashqariga chiqdi. Omina unsiz yig'lay boshladi. Uni ko'rgan Bekzod hayron edi. Omina, nega yig'layapsan? Ota-onangni sog'indingmi? Agar xafalashib qolgan bo'lsang, o'zim ertagayoq olib boraman yonlariga. Uzr so'raysan, yarashtirib qo'yaman. Bunchalik ko'p yig'lama, deya qizga xavotir bilan gapirarkan, aytgan gaplarini har bir so'zi qizni qalb og'riqlarini eslatayotganini bilmasdi. Omina, bo'ldi, yig'lama, deya qizni yelkasidan tutdi. Manzilingni ayt, xohlasang hozir boramiz, dedi. Omina boshini ko'tarib, yoshli ko'zlari bilan Bekzodga qaradi. Meni ota-onam yo'q. Men bolalar uyida katta bo'lganman. Hatto ularni kimligini ham bilmayman. Men chillasi chiqmay turib, ko'chaga tashlab ketilgan bir tashlandiqman, dedi tutilib. Bekzod qizni gapidan keyin, ota-onang yaxshi tarbiya bermagan. Ota-onang o'rgatmaganmi? Uydagilar masjidga bormasa, xurmoni qaydan yesin, degan gaplarini eslab, o'zidan o'zi nafratlanib ketdi. U haqida bilmay turib, qancha dilini og'ritganini tushunib yetdi. Yig'lama, meni kechir. Senga ko'p achchiq gaplar aytib dilingni og'ritdim. Kechir. Bekzod Ominani hali beri yupanmasligini bilib, ohista bag'riga bosdi. Yig'lama, nega aytmading? Nega senga achchiq gapirsam ham bular haqida aytmading? Dedi bag'rida hiqillab yig'layotgan qizni ro'moli ustidan sochlarini silab. Har kun meni ham ota-onam kelarmikan deya kutib yashadim. Kimdir kelsa, meni asrab olsaydi, deya umid qilib yashadim. Har kecha ertaga kimdir kelib meni olib ketarmikan deya uyquga yotdim. Har tong meni asrab olisharmikan deya uyg'ondim. Ammo unday bo'lmadi. Meni hech kim asrab olmadi. O'sha yerda katta bo'ldim. Maktabni bitirgach o'qishga kira olmadim. Mudiramiz meni juda yaxshi ko'rardi. Ketmay qolaver, oshxonada ishlayverasan, dedilar. Juda quvondim. Ammo bir yil o'tgach mudiramiz almashdi. Yangi mudir menga 3 kun muhlat berib, chiqish eshigini ko'rsatdi. 3 kun ichida bir kafedan ish topdim. Kunduzi ofitsiantlik, kechga idish yuvuvchi bo'lib, ish boshqaruvchi ayolga ahvolimni aytib ishga kirdim. Mehribonlik uyidan ketgach o'sha yerda ishlay boshladim. Ijaraga uy topgandim. Hammasi 50% oldindan to'lov dedilar. Menda pul yo'q bo'lgani uchun kechasi idish yuvib, o'sha yerda qola boshladim. 2 kunim yaxshi o'tdi. Sheriklarim, erta kelibsanmi? Deysa ha deb qo'ya qolardim. 3-kun erta tongda kafe xo'jayini kelibdi. Men bilmay qolibman. Uxlayotsam uyg'otdi. Uzr so'radim. Ahvolimni aytdim. Uy topgunimcha shu yerda qolishni iltimos qildim. Ular tezda rozi bo'ldilar. Xo'jayin menga uncha yoqmasdi. Ko'zi o'ynoqi edi. Ammo ruxsat berganidan xursand edim. Bekorga ruxsat bermagan ekan.
O'sha kuni endi ishlarimni tugatsam xo'jayin keldi. Menga uni qarashlari yoqmasdi. U menga uni nikohiga o'tishimni, rozi bo'lsam 2 xonali kvartira olib berishini aytdi. Men rozi bo'lmagach u menga tashlandi, deya Omina yana yig'lay boshladi. Uning gaplarini eshitgan Bekzodni g'azab butun vujudini qamray boshladi. U qanday inson edi? Oilalimidi? Past ovozda so'radi. Ammo uning ohangidan nafrat, g'azabni anglash qiyin emasdi. Menimcha 40 dan oshgan edi. Yaxshi hamki eshik ochiq ekan. Men uni changalidan qutulib ko'chaga qarab qochdim. Yugurdim. Bir bekatda to'xtab nafas rostladim. Xo'rligim kelib rosa yig'ladim. Yana shu yerda ham 3 ta yigitga duch keldim. Qo'rqdim. Nahotki toptalsam. Bittasidan qochgandim, 3tasiga yo'liqdim deya yig'lagim keldi. Shu paytda siz keldingiz. Meni ulardan qutqardingiz. Qolgan hayotimni bilasiz. Kiyimimni yoqtirmagandingiz. O'zi meni 4 ta ko'ylagimdan boshqa narsam yo'q edi. Ular ham kafeda qolgandi. Shu 4 ta ko'ylagimni ham hech yo'q bittasi yangi emas. Boy xonadonlarni qizlariga keraksiz bo'lib qolgan kiyimlarni bizga berishardi. Bizga loyiq kiyim chiqsa, juda quvonib ko'zimizga surib kiyardik, deya Omina gapini yakunladi. Bekzod uni bag'ridan bo'shatib, o'sha kafeni manzilini berasan. Qizlarga ko'z olaytirishni ko'rsatib qo'yaman. Men o'sha 40 dan oshgan tog'aga, dedi. Buvim shu sabab sizga bularni aytishni xohlamagandi. Unga Alloh jazo bersin. U yerga borib, sizga nimadir bo'lsa men chidolmayman, dedi Omina. Hozircha indamayman. Ammo bu u qutuldi degani emas. Shunday saboq berayki, senga tashlangan kuniga la'natlar aytsin, dedi Bekzod g'azab bilan. Unday qilmang. Men uni Allohga solganman, dedi Omina. Ominam, meni kechir. Men seni Alloh uchun sevaman, dedi yuzlariga termilib. Men ham, dedi Omina yerga qarab. Shuncha dilingni og'ritgan bo'lsam hamma, dedi yigit. Omina esa tasdiq ma'nosida bosh silkib qo'ydi. Tur, birga namoz o'qiymiz, dedi Bekzod. Xo'p bo'ladi, deya Omina undan uzoqlashayotganda, shu xo'p bo'ladini yoniga yana bir so'z aytishingiz kerakmasmidi, xonim? Dedi Bekzod qizni qo'lidan tutib. Nima deyishim kerak? Omina hayron so'radi. Bilmaysanmi? Yo'q, rostdan bilmaysanmi? Deya Bekzod qizga yaqin keldi-da, men seni eringman, nima deb chaqirishing kerak, dedi. Masofa yaqinligidan Ominani hayajon bosdi. Begim, dedi tutilib. Doim meni shunday atagin, xo'pmi? Xo'p, eshitmadim. Xo'p bo'ladi, begim. Ikkalasi birgalikda namoz o'qishdi. Tonggacha ikkisi bilim almashishdi. Hech ko'zlariga uyqu kelmadi. Bir-biri bilan shuncha vaqtdan buyon bir uyda ko'p vaqtlari o'tgani bilan hech dildan suhbat qilishmagandi. Erta tongda Omina hammaga salom qildi. Dildorani buvisi, ota-onasi, singlisi, ukasi, hamma bor, faqat Dildora yo'q. Sababi albatta Asqar. Dildor, namuncha qovoq tumshuq qilmasang. Xafaman sizdan, gapirmang menga. Voy, nega go'zalim? Nega? Negaligini bilmaysizmi? Yo'q, bilmayapman-da. Ota-onam bugun qaytib ketishadi. 3 kunga to'y uchun kelishgandi. Kamiga buvimni ham 2 haftaga olib ketishyapti. Akam uylandi, uyga kelin keldi. Men esa begona, mehmonga kelgan insondek shom bo'lmay uyimdan ketdim. Bir kun yotsam, osmon uzilib yerga tusharmidi? Voy, bu yomon biddilloq bo'lib ketibsizmi? Shuncha gapni nafas olmay gapirding-ya, qoyil, deya kuldi. Kulmang, rostini aytdim, xafa bo'ldim rostdan, deya Dildora qovoq uyib oldi. Xafa bo'lma, aytganingdek osmon uzilib yerga tushardi sensiz uxlasam. Osmon qulasa, bu chinakam fojia-ku,
deya vahima qilgandek gapirdi. Qara, seni uyingda qoldirmay shuncha odamni hayotini saqlab qoldim, dedi. Tavba, tavba, shuncha gap qayerdan-a, dedi Dildora erini berilib gapirayotgan gaplariga lol qolib. Seni eringdan-da, yur tashlab qo'yaman, xayrlashib olasan. Rahmat, tezroq boraylik. Xo'pda hayotim, seni sevaman, dedi qizni yelkasidan quchib. Begim, dedi Dildora biroz cho'chib. Bilaman, sen ham meni sevasan, deya mashinaga o'tirishib, Bekzodni uyiga yo'l olishdi. Dildora akasini uyiga keldi. Asr vaqtigacha oilasi bilan maroqli suhbat qurishdi. So'ng hamma oila jamuljam bo'lib, aeroportga yo'l olishdi. Xayrlashib, oila a'zolari uchib ketdi. Bekzod Dildorani uyiga tashlab qo'ydi. Biznikiga boraver dedi-ku, singlisi turmush o'rtog'i fe'lini aytgach, uni o'z yo'liga tashlab, o'zlari uylariga yo'l olishdi. Dildora kechki ovqat tayyorlarkan, hazilkash turmush o'rtog'i keldi. Voydod, buncha shirin bo'lmasa bu, odamni aqldan ozdiradi-ya, dedi oshxonaga kirib kelishi bilan. Hali totib ko'rmadingiz-ku, dedi Dildora Asqarga qarab. Men taomni emas, seni aytyapman yagonam, deb uni ortidan quchdi. Axir senga oshiqman-ku, dedi. Yaxshi hamki endi ko'rmayapsiz. Men seni har kuni yangi ko'rgandek oshiq bo'laveraman hayotim, deya qizni yuzidan o'pib qo'ydi. Qanchada tayyor bo'ladi? Deyarli tayyor. Kiyimingizni almashtirib chiqing, men suzib turaman, dedi. Asqar esa, xo'p, hozir chiqaman, deya chiqib ketdi. Omina bilan Bekzod yolg'iz ikkisi qoldi. Buvisiga juda o'rganib qolgandi. Mehr berdi, ilm o'rgatdi, doim yonida bo'ldi. Halitdan buvisini sog'inyapti. Buvijonni rostdan sog'indim. Rosa o'rganib qolgan ekanman, dedi. 2 haftada keladi. 2 soatda sog'indim. 2 haftani qanday o'tkazaman? Men senga vaqt o'tkazishingga yordam beraman. Doim yoningda bo'laman. Ishlaring tugadimi? Dedi idishlarni yuvib joylab bo'lgan qizga. Ha, mana bo'ldi, deya qiz gapini tugashi bilan uni ko'tarib oldi. Ular juda baxtli edi. 4 tala qahramonimiz ham juda baxtli edilar. Buvisi 2 hafta o'tib qaytib keldi. Omina juda baxtli edi. Kunlar, haftalar, oylar o'tib, oradan 1 yil o'tdi. Dildora bu vaqtda 8 oylik homilador edi. Omina esa 7 oylik. 4 tala qahramonimiz ham juda baxtli edilar. Qachon farzandlarini bag'riga bosishlarini kutib yashashardi. Ammo hayot doim ham bir tekisda o'tmaydi. Taqdirning bizga atalgan baxtli va og'riqli kunlari bo'ladi. Qahramonlarimizning hayotida ham shunday ishlar ro'y berdiki, ular ayriliqning achchiq azobini tuyishdi. Bittasi emas, hammasini hayotiga qora bulutlar mehmon bo'lib keldi. Dildora, bugun kech kelaman. Meni kutmay taomlanib olgin. Qizimizni sog'ligi uchun yaxshilab ovqatlanishing kerak. Asqar ishga ketarkan, doimgi nasihatlarini ayta boshladi. U juda mehribon. Avvalgi Asqardan asar ham qolmagan. 5 mahal namozni kanda qilmaydi. Nega kech kelasiz? Bugun yangi bitta kompaniya bilan hamkorlikni imzolaymiz. Yana kechga biznesmenlar ziyofati bor. Seni olib borardim-ku, hammani nazari tushishidan qo'rqaman, dedi. Yo'q, men bormasdim, begim. Shu holimda ziyofatda menga nima bor? Yaxshi borib keling. Xo'p, yaxshi o'tir. Telefoning doim yoningda tursin. Men qo'ng'iroq qilganda bittada olmasang xavotir olaman. Xo'pmi borlig'im? Xo'p, begim, yaxshi borib keling, deya Asqar bilan xayrlashdi. Asqar ishxonasiga borib hamkorlarni kuta boshladi. Kotiba qiz ular kelganligi haqida xabar bergach, majlislar xonasiga yo'l oldi. Yangi hamkor bilan kelgan qizni ko'rib, avval hayron bo'ldi-da, yana maqsadga o'tib shartnoma shartlari bilan tanishtirdi. Uzoq muzokaradan so'ng kelishuv imzolandi. Yangi hamkor yana bir muhim uchrashuv borligini aytib,
qolgan ishlarni yordamchisi bilan gaplashib olishini iltimos qilib ketdi. O'zgarmabsiz. Yo'q, o'zgaribsiz. Avvalgidan-da kelishgan, viqorli bo'libsiz, dedi qiz Askar bilan xonada ikkisi yolg'iz qolgach. Biz ish haqida gaplashishimiz kerak emasmidi? Qoshlarini chimirdi Askar. Meni sog'indingizmi? Yo'q. Men endi boshliq yordamchisiman. Siz bilan ko'p ko'rishib turamiz, deya suzildi. Ish haqida gaplashaylik bo'lmasa, hali vaqtimiz ko'p bo'ladi siz bilan boshqa mavzularda gaplashishga, deya ko'zini qisib qo'ydi. Qanday yordamchi bo'lganingizni taxmin qilyapman. Boshqa mavzuga kelsak, gaplashgulik qilmasin, deya Askar hujjatlarni ko'ra boshladi. Begim, ishga bormasangizchi? Hayotim, juda erka bo'lib ketyapsan. Erkak kishi ko'chani odami, uyda o'tira olmayman-ku, dedi Bekzod. Uning gapidan Ominani ko'zlari munglashdi. Nega yana xomush tortyapsan? Yomon gapirmadim-ku. Anchadan buyon shunday bo'lib qolding, Ominam. Tez xafa bo'lyapsan, dedi ayolini xafa qilib qo'yganini bilib, uni ohista bag'riga bosib. Begim, farzandlarimiz tug'ilguncha ko'proq yonimda bo'ling. Keyin istasangiz ham bezovta qilmayman, dedi. Bu nima deganing? Butun umr bezovta qilsang ham roziman. Buvimdan duo olib turaman. O'zingni ehtiyot qilib, ko'z yoshlaringni artib chiq. Bilasan-ku, sen yig'lasang buvijonimiz meni so'kadilar. Xo'p, dedi sokin ovozda. Bir yilda ham o'rgata olmadim bu qizga, deya soxta jahl qilib qoshlarini chimirdi. Omina uning turishidan mayin kuldi-da, "Xo'p bo'ladi begim", dedi. Bekzod unga kulib qarab xonadan chiqib ketdi. Omina esa uni ortidan ma'yus boqqancha ko'zlarida yosh bilan qoldi. Bekzod o'qishi tugab qaytgach, amakisi unga dadasidan qolgan kompaniyani topshirdi. U o'qib yurgan paytlar bir sodiq ish boshqaruvchisi boshqarib turardi. Hozir ham u Bekzodning eng yaqin ishchisi. Hamma narsada ishonadi. Buvijon, bu Omina juda ko'ngli nozik bo'lib qolyapti-ya. O'g'lim, uni ko'ngliga qara. Unga ham osonmas, bir emas, 2 farzandingni ko'tarib yuribdi. Ba'ziga ayollar erini yomon ko'rib qoladi, ba'zilar esa yaxshi ko'radi. Buvijon, shu hammamiz bir havo almashtirib kelmaymizmi? Yaxshi bo'lardi. Ominaginam ham aylanib kelardi. Men barcha ishlarimni Anvar amakiga topshirib kelaman. Bir haftaga aylangani boramiz. Uchalamiz mazza qilib aylanib kelamiz. Bekzod bolam, men bormayman. Singling bilan qolaman. Keling deb iltimos qilyapti. Sen Ominani aylantirib kel. Ertaga bolalaring tug'ilsa hech qayerga chiqa olmaydi, dedi. Xo'p bo'ladi, deya Bekzod buvisidan duo olib xonasidan chiqib ketdi. Bu vaqtda Omina endi ularning yoniga kelayotgandi. Pingvinjon, men kelguncha narsalaringni tayyorlab qo'y. Seni zo'r joyga olib boraman. Qayerga? Qiziqib so'radi qiz. Havo almashtirib kelamiz. Bir haftamni seni istaklaringga bag'ishlayman. Qizning ko'zlari quvonchdan porlab ketdi. Rostdanmi? Ha, rost hayotim. Men ketdim, deya qiz bilan xayrlashib ishiga ketdi. Omina xursand bo'ldi. Axir u hozir hammadan ko'p Bekzod yonida bo'lishini xohlaydi.